Assalomu alaykum, Effektus axborot agentligining aziz kuzatuvchilari. Xalq o'yinlaridan tosh ko'tarish va polvonlar o'yinida qatnashgani keldik. Assalomu alaykum, Effektus axborot agentligining aziz kuzatuvchilari. Bugun biz ijodiy jamoamiz bilan birgalikda Sportni rivojlantirish vazirligi tomonidan o'tkazilayotgan sport festivalida bo'lib turibmiz. Ushbu festivalning yakuniy bosqichi Toshkent viloyatining Parkent tumanida o'tkazilmoqda. Festivaldan olingan video lavhalar hamda mutaxassislarning fikrlarini e'tiboringizga havola etamiz. Bu festivalimiz ikkinchi marotaba o'tkazilyapti. Aynan mana shu Parkent tuman Samsaray qishlog'ida. Mana bu festivalda o'tgan yil agarda bizda faqatgina sport targ'ibotchilar o'rtasida o'tgan bo'lsa, bu yil mana mahalla yoshlari faxrlari o'rtasida ham o'tkaziladi. Bunga 4000 ga yaqin nafar mana ko'rib turganimizdek sportchilarimiz, havaskorlarimiz hamda otaxonlarimiz, onaxonlarim ishtirok etyaptilar. Turli nominatsiyalar bo'yicha, turli yo'nalishlar bo'yicha g'oliblikni ko'rib turyaptilar. Bu nafaqat sportning o'sha varrak uchirish, tosh ko'tarish, chillak, mindi, milliy kurash, belbog'li kurash, arqon tortish kabi sportlari, balki mana ko'rib turganingizdek uloq ko'pkari, olomon poygasi, ot ustidagi kurash kabi musobaqalar o'tkazilyapti. Yildan-yilga bu rivojlanyapti. Albatta, buni o'tkazishning asosiy maqsadimiz bu sport turimiz unutilib bormaslik, ya'ni milliy qadriyatlarimiz, milliy xalq o'yinlarimiz. Bu muhtaram yurtboshimizga mingdan ming rahmatlar aytishimiz kerakki, bugungi kunda O'zbekistonni nafaqat yoshlari, balki barcha qatlamlar uchun o'sha 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan aholisiga juda ham keng imkoniyatlar yaratib berilyapti. Aynan sport sohasida bir nechta qarorlari, farmonlari imzolandi. Bu hammasi mana shu sport turini rivojlantirish, sportga bo'lgan yoshlarimizning qiziqishini ortirish maqsadida o'tkazilayotgan festivalimiz. Bugungi festivalni tashkillashtirishda qaysi tashkilotlar yaqin yordam berdi? Albatta, bu festivalimiz o'tkazilishidan vazirimizga mingdan ming rahmat deymiz va Toshkent viloyat hokimligi hamda Parkent tuman hokimligi va mana shu sport turlari bo'yicha federatsiyalarni rahbarlari bevosita o'zlari shu yerda har bir sport turi bo'yicha hakamlar bilan ta'minlangan. Mana o'shalar bevosita hamkorlik qilib bizga yordam berishyapti. To'g'ri, bu sportda kimdir yutadi, kimdir yutqizadi, kimdir xafa bo'ladi, kimdir xursand bo'ladi. Lekin men o'ylaymanki, musobaqalarimizda hamma vaqt ham har kim ham yutuqli bo'lmaydi. Yutqizishni ham o'ylash kerak, bilish kerak-da. Lekin bu an'anaviy tarzda o'tkaziladi va bu yil agarda bular g'olibni ko'rib kiritmagan taqdirda, mana bir yil o'z ustiga ishlasa, keyingi yil yanada shunga o'zini kuchini sinab ko'radi. G'oliblar qaysi sovg'alardan taqdirlanmoqda? Shular haqida. Albatta, sportni rivojlantirish vazirimizga mingdan ming rahmat deymiz. Mana shu g'oliblarimizni bevosita sovg'alarini masalasini hal qilib berdilar. Birinchi o'rin olganlardan mana uyali aloqa, ikkinchi o'rin olganlardan mana televizor, uchinchi o'rinni egallaganda mana o'sha mikrovalnovli pech va hamda turli nominatsiyalar bo'yicha g'oliblar sovrinlar bilan taqdirlanadi hamda bevosita o'shalarni birinchi, ikkinchi, uchinchi o'rinni egallagan va nominatsiya sohibi bo'lganligi uchun
maxsus diplomlar bilan taqdirlanyapti. Avvalambor assalomu alaykum. Bugun mana Parkentda katta sport festivali bo'lib o'tmoqda. Siz qaysi sport turidan ishtirok etmoqdasiz bugungi sport? Men Haydar Havas. Bugun xalq o'yinlaridan tosh ko'tarish va polvonlar o'yinida qatnashgani keldik. Hammaga omad, maza qilamiz, atmosfera zo'r. Tashkil ishlar qanday tashkil etilgan? Tashkilotchilar hammasiga rahmat, tashkil ishlar zo'r. Mana ko'rib turibsizlar, ochiq havolada maza qilib musobaqada qatnashib, sovrinlarni olishga harakat qilamiz. Demak, musobaqa boshlandimi? Siz ishtirok etdingizmi? Boshladi. Birinchi uprajeniyada qatnashdik hozir. Hozircha xoda ko'tarishdi. Birinchi o'rinda ketyapmiz. Rahmat. Muborak bo'lsin. Ikkinchi o'rin Muhtaram Aliyeva. Bu sovrindorimizni tanimaydigan inson bo'lmasa kerak. Olqishlab qo'yamiz. Balandroq qarsaklar bilan. Va nihoyat hayajonli daqiqalar birinchi o'rin. Gulmina Rahimjonova. Esdalik uchun surat. Gap yoshdamas boshda degani mana shunisi bo'lsa kerak. Tabriklaymiz. Ikkinchi o'rin Sevara Farhodova. Qarsaklar bilan qarshi olamiz. Sevara Farhodova. Tabriklaymiz. Va nihoyat birinchi o'rin egasi Ziyoda Mansurova. Tashkilotchilar va homiylar tomonidan qimmatbaho sovg'alar topshirildi. Assalomu alaykum hurmatli Parkent ahli, aziz mehmonlar. Mana bugun ananaviy tarzda o'tkazilayotgan har kuning bo'lsin Navro'z milliy festivalimizda turashtiribmiz. Biz albatta bu joyda nafaqat sayil, balki ko'plab musobaqalarni o'tkazib, yana bir bor o'zimizni qadriyatlarimizni eslashimizni, ulug'lashimizni bugun ko'ryapmiz. Biz barchangizni mana shunday sayilga biz bilan birga bo'layotganlar uchun rahmat deymiz. Va ertadan boshlanayotgan mahallalar aro ommaviy sport musobaqalariga ham barchangizni biz taklif qilamiz. Joylarda ham Xudo xohlasa Parkent ahli o'zlari bilan namunali ishtirok etib degan umiddamiz. Rahmat e'tiborlaringiz. Assalomu alaykum hurmatli aziz sportchilar, mehmonlar, Parkent ahli, aholisi, otaxonlar. Avvalambor hammalaringizni mana shu Navro'z umumxalq bayrami bilan, ya'ni o'sha har kuning Navro'z bo'lsin shori ostida o'tkazilgan sport festivaliga xush kelibsizlar. Kuzatib turibmiz, ko'rib turibmiz, juda ham qizg'in bahslar boryapti. Ayrimlari xafa ham bo'lyapti, ayrimlari xursand ham bo'lyapti. Bu sport. Sportda yutgan g'alaba qozonadi. Shuning uchun barcha mana hakamlarimizga, mana shu yerdagi sport bo'limiga, sport boshqarmaga, tuman hokimligiga, viloyat hokimiga hammaga kattakon rahmat deyman. Hammalarga bu tadbirlarimiz mana o'tgan yil ham o'tdi, bu yil ham o'tkazyapmiz. Buni Xudo xohlasa biz an'anaviy tarzda har yili o'tkazamiz. Rahmat hammalaringizga. Men Tursunova Makkamoy, 71 yoshdaman. Tomoqlarimda balg'amlar bo'lar edi, boshim og'rir edi, bug'inlarim og'rir edi. Umuman qo'l bilan piyola ham ishlashga holim yo'q edi. Chaynakda choy ham quyolmas edim. Alhadaya kapsulasini 5 oydan beri ichayapman. Juda natijasi yaxshi. Tomog'imda balg'amlar yo'q bo'ldi, bosh og'riqlarim yo'q bo'ldi, qo'llarimda bug'inlarim hammasi yaxshi bo'ldi. Oshqozon bezi shamollagan degan edi. Yo'q, hozir yo'q. Avval sanjir edi, og'rir edi. Umuman og'rimay qoldi. Avval kayfiyatim unchalik darajada emas edi, to'g'risini aytsam. Juda og'riqdan juda ham xamush bo'lib yurardim. Yo'q, yengillashib qoldim. Ancha yengillashib qoldim. Alhadaya Sidana moyi og'riqlardan yengillashtirishga menga ancha yordam berdi. Bundan keyin ham ichishda davom etaman. Hoziroq qo'ng'iroq qiling va mutaxassisdan bepul konsultatsiya oling.